Chupa Chups, doimiy xursandchilik. Kylian Mbappe haqida 100 ta fakt. Qani ketdik. Ismi Kylian, familiyasi Mbappe. 1998-yil 20-dekabrda Fransiyaning Bondi shahrida tug'ilgan. Bo'yi 1.78 cm, og'irligi 73 kg. Ampulasi hujumchi, laqabi Donatello. Fransuz, ingliz, ispan va arab tillarida gaplasha oladi. 6 yoshida fleyta chalishni o'rgangan. Sportchilar oilasida tug'ilgan. Otasi futbol murabbiyi bo'lgan. Onasi esa gandbolchi. Ukasi Ethan Mbappe ham futbolchi. Futbol o'ynashni 4 yoshida boshlagan. Yoshligida Chelsea Mbappeni sotib olishni xohlamagan. 6 yoshida esa Bondi jamoasida o'ynagan. 11 yoshida Fransiya akademiyasiga qabul qilingan. 14 yoshida Real Madridga qo'shilishiga oz qolgan. Keyinchalik Monaco akademiyasiga o'tgan. 16 yoshida professional debyut qilgan. 2017-yilda Monaco bilan Liga 1 chempioni bo'lgan va shu yilning o'zida PSG ga 180 million yevro evaziga o'tgan. 19 yoshida jahon chempioni bo'lgan. 2018-yilda Golden Boy mukofotini oldi. Jahon chempionatidagi daromadini xayriyaga sarflagan. 2019-yilda Liga 1 ning eng yaxshi futbolchisi deb topilgan. Shu vaqtgacha Chempionlar Ligasini yuta olmagan. Messi va Neymar bilan trio bo'lishgan. Eng yaxshi ko'rgan o'yinchisi Ronaldoning rasmlaridan kolleksiya qilgan. Jahon chempionatida to'p urar bo'lgan va finalda hat-trick qayd etgan. 2023-yildan beri Fransiya terma jamoasi sardori hisoblanadi. Maxsus gol nishonlash jesti bor va uni ukasi o'rgatgan. PSG safida 200 dan ortiq gol urgan. 2021-yilda Liga 1dagi eng yaxshi futbolchi deb topilgan. Fransiya terma jamoasida 50 dan ortiq gol urgan. Uning eng yaxshi kuchi tezligi va driblingi. Ikkala oyog'i bilan ham gol ura oladi. Bosh bilan yaxshi o'yna olmaydi. Karyerasi davomida jarima zarbasidan bitta gol urgan. PSG tarixidagi eng yaxshi to'p urar bo'lgan. FIFA yulduzlar jamoasiga bir necha bor kiritilgan. FIFA tomonidan yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lgan. UEFA Chempionlar Ligasida 100 dan ortiq o'yin o'tkazgan. Eng yaqin do'sti Ashraf Hakimi. Euro 2024da burnidan jarohat olgan va maska taqib o'ynashga majbur bo'lgan. Tatuirovka qildirmaydi. Nike brendi bilan shartnoma imzolagan. Shartnomaning davomiyligi esa 10 yil. 2024-yilda Real Madrid safiga qo'shilgan. Transfer esa tekinga amalga oshgan. Tanishtiruv marosimi Ronaldonikidek bo'lgan. 2018-yilda o'zining YouTube kanalini ochgan. YouTube kanalida hozirda 1.200.000 dan ortiq obunachisi mavjud. Fransiya bilan Millatlar Ligasi chempioni bo'lgan. Macron bilan birga tushlik qilishgan. LeBron Jamesni yaxshi ko'radi. 8 ta juda qimmat mashinaga ega. Real Madridga kelganida klub BMW sovg'a qilgan. Sevimli taomi Italyan karbonasi. 2020-yilda sochini ko'kka bo'yagan, chunki ko'k rangni yoqtiradi. Instagramida 125 millionga yaqin obunachisi bor va 1391 ta post joylagan. PlayStation o'ynashni yaxshi ko'radi. Eng yaxshi ko'rgan hayvoni it. Yoshligidan tarjimon bo'lishni xohlagan. FIFA 21 o'yini muqovasiga chiqqan. Bolaligida ota-onasi televizor tomosha qilishga ruxsat bermagan. NBA o'yinchilaridan ham balandroq sakray oladi. 9 soat uxlaydi. Kuniga 3000 kaloriyali dietada yuradi. Kan klubining 80% aksiyalarini sotib olgan. Iyun oyida boshidagi og'riq sababli 5 kg vazn yo'qotdi va Real Madrid bilan klublar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok eta olmayapti. Mbappe PSJni axloqiy tazyiqda ayblab sudga bergan. Do'stlar, Telegram kanalimizda yana bir katta konkurs boshladik. Asosiy sovg'a yangi igrovoy kompyuter. Va bundan tashqari yana 24 ta sovg'alar mavjud. Eng qizig'i, bularni yutib olish uchun shunchaki video ostidagi bir dona Telegram kanalimizga obuna bo'lasiz va shu kanalda biriktirilgan postga o'tib, qatnashish tugmasini bosasiz va tamom. Hozirroq Telegramga o'ting va konkursda ishtirok eting. La Liga birinchi mavsumida 30 tadan ortiq gol urib, Ronaldoning rekordidan o'tib ketgan. PSJni Chempionlar Ligasidagi g'oliblik bilan tabriklagan. Forbes bo'yicha dunyoning eng ko'p maosh oluvchi 5 ta futbolchisi ro'yxatiga kirdi. 22 yoshida Chempionlar Ligasida 25 ta gol urib, Messining rekordini yangiladi. Pishloq yeyishni yoqtirmaydi. FIFA o'yinida o'zini tanlamaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda faol emas. Maktab davrida uyalchang bo'lgan. Ferrari va Mercedes-Benz brendlarini yoqtiradi. Real Madridda o'ynash uchun ham ispan tilini o'rgangan. Bolaligida to'p bilan birga uxlagan. Legion shon sharafi ordeni bilan taqdirlangan.
tayyorlangan. Transfer marketdagi bahosi 180 million yevro. Real Madrid bilan amaldagi shartnomasi 2029-yilgacha belgilangan. Real Madrid safida 9-raqamda o'ynaydi. Instagramdan tashqari Facebook va Twitter sahifalari ham bor. Mbappening agenti uning otasi Usmon Dembele bilan birga o'ynashni yoqtiradi. Mbappe Peledan keyingi eng yosh jahon chempioni bo'lgan. 100 metrlik sprintni atigi 10 soniyada bosib o'tadi. 2021-yilda ikkita panda uchun homiylik qilgan. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada keyingi 100 ta fakt kim haqida chiqishini yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.